Alaykum, do'stlar. Arzon Market magazinida iPhone'lar yanada ham arzon bo'ldi. Misol uchun, 12 Pro Max 256 gigabaytlik, ёмкость akkumulyatorlari 88 dan tepada, ana состояния si ideal holatda, ko'rib turganlaringdek, полный original, 100% javob originalligiga. Dubaydan keladi, полностью проверенный telefon. Mana, kim английский tushunsa, полный проверка ni o'tgan, ana полностью 100% рабочий telefon deb yozib qo'ygan mana orqasiga. Kimga qiziq bo'lsa, narxi qaranglar, do'stlar, narxini kim YouTubedan kelsa, YouTubega ko'rdik desa, shuni narxini mana 2500 rubl скидка qilib beramiz. Hozir ko'rib turgan narxlaring 48 500, 2500 rubl turgan narxidan arzon qilib beramiz, плюс стекло, чехол va блок питания sini ham qo'shib beramiz, do'stlar. Hamma telefonlar original, состояние ideal holatda va buni 2500 arzon olish uchun kim telefon qiladimi, доставка заказ qiladimi yoki kelib magazindan olsa, bu 2500 скидка olmoqchi bo'lsa, YouTubedan keldim deydi обязательно, chunki ko'chadan kelgan odamlar faqat 48 500 rublga shu turgan narxga sotiladi. Shuni esimizdan chiqarmaymiz. Kim olmoqchi bo'lsa, qiziq bo'lsa, boshqa iPhonelar ham bor. Mana pastda Telegram kanalimizni qo'shib qo'yamiz. Telegram kanalga kirib, obuna bo'lib, layklarni bosib tashlaymiz. Boshqa iPhonelar ham juda ko'p, kelib tomosha qilib olishlaring mumkin. Ishlarga omad.